Narkomanmiz. Voy bular. Buni sportsmenlar yeydi. Sportsmenlar yeydi. Sportsmenlar nima degani ular? Futbolchilarmi? Futbolchi va sportsmen degani men to'g'risi bilmayman-da. Yo'q, men o'ynayman, ana bu nima mashin? Ha, Ularga ularga uraman. Ya na urib sizni odamlar qo'lingizda qolganmi? Mani Bosh uraman olsa. nima, siz trenerman deb uraverasizmi odamlarni? Ha. Qara, ukajon, nima olasan? Shuni ayt. Ozroq pul berib turing. Pulim yo'q hozir, ro'stdan. Nimangiz bor? 85 ta kartlar bor, lekin pulim yo'q. Uzr, hayajonlanib ketdim. Va ikkita iPhone'ingiz bor ekan, qarang. Ikkita iPhone'ingiz. Ikkita. Telefonlarimni ber, o'g'rimisan? Yo'q, o'g'ri emasman. Tilpaningiz bor ekan-ku, pulingiz ko'p-ku. Men ko'p tikan gaplashamayman, mana o'tirib gaplashaman. Sumkamda krossovkam bor, спортивный kiyimlarim bor. Haqiqatdan pulim. Kartlarim bor, kartda pullarim bor, lekin yechmaganman, vaqtim yo'q. Shuncha mashinangiz, shuncha anongiz bor ekan. Pochcha bormi, yo'qmi? Sumkamni ko'r, Pochcham bormi, yo'qmi? Nima edi? Ya, pochcha bormi, yo'qmi demoqchiman. Men ham bo'ydoqman. Yo'q. Rasman deyman. O'zi pasamga o'rnatadi uni. Otingiz kim? Basharingga qarab pulim keladi. Otingiz kim? Otingiz. Otim yo'q man. Nimangiz bor? Ishangiz bormi? Ha, eshak. Qanday modami, hangimi? Hangimi, modami, eshak? Bular qaysi tilda gapiryapti? Tushunmayapsan, bu. Nima, men sof o'zbek tilida gapiryapman. Nima qilyapsan? Nima gap? Shuni ayt, bor, boshim Erkak kishi saliga Bular boshim og'riyapti, bor. Erkak kishi, eshiting, erkak kishi saligana qo'chqordan farq qilsa bo'ldi. Qo'ydan farq qilsa bo'ldi, Bular beti sen tizilish. qo'yga ham qo'rqib ketsan, turishingni qara, ketmonga o'xshaysan, yo'qolib berdan. Opa, siz bor-ku, meni ko'nglimni sindirdingiz. Meni ko'nglimni sindirdingiz, biringiz ich bo'lmaydi sizning. Ichingiz besh bo'lmaydi. Ana birim besh bu buga, ukajon, bor naroqda o'ynab. Birga besh qilasizmi? Ya birim besh deyapsiz-ku o'zingiz. Ha, gaday, men moliyaviy ahvolimni aytyapman. Bir ro'molni Uring, uring, maynadan beri uraman deyapsiz, qir urolmaysiz-ku. Yozvoradi. Ha, yozaman. Yozadi. Yozaman, pul kerak. Pul kerak. Yozaman, pul kerak, ha. Nima, odamlar sizga chetdan chiqqan qo'zi qarimmi? Suxin tanisizmi? Suxini Suxi biza kichikda o'ltirib ketdi. Suxi biza kichikda o'ltirib ketdi. Nasha tanisizmi? Nasha makkalarimizni uraman deb ura sindirdi. Nasha biza ura sindirdi deyapti. Nishon tanisizmi? Arzimning akasi. Isa bo'lgan qilib pensiya ichganmisiz, pensiya? Pensiya ichganmisiz, pensiya? Pensiya ichganmisiz, pensiya? Pepsi deyiladi Toshkentda, Pepsi, bizada pensiya deydi. Na klass. Boshim og'rib ketdi, bor. Men tanidingizmi? Yo'q, tanimadi. Bu prank etdi. Kamerani olsa qo'lish ko'tarib qo'ying. Xafa bo'lishuvdik.